потом упал, я так помогали, я потом вот так подняли, потом я кричали, помогите, пожалуйста, помогите. Я тоже уже, это как, я испугался, там, я плачал вообще, маленький ребенок. Когда поймали, больно было? Почувствовали что-то? Да, это больно, конечно, рука больно, там, мне тоже больно, это мальчик тоже, там, это воздух нет, и помогали. Ребенок, самый главный ребенок, будь здоров, я скажу. Вы знаете вообще этого мальчика? Ну, видели, что он здесь играет? Нет, не видели. Первый раз, да. Это получается вы с Фомалем? Да, мне нравится просто. А как сейчас работать будете? А как одному медленно будем работаем. Если я не работаем, никого не работает здесь, я одно, мне место здесь. А все здесь люди живешь. Все равно надо работать. Всегда опрятный, чистенький, всегда хорошо общается, помогает, хорошо убирает двор. Но вот сейчас, видите, человек заболел, и все, и двор весь в снегу. Поэтому без наших сотрудников тут плохо. Как думаете, вот как характеризуете его поступок? Ну, герой. Конечно, герой. Наверное, у него есть свои дети, я как-то не спрашивала, но поступил геройски. Не каждый станет ловить. Это ж куча переломов можно получить от падающего с высоты тела. Prezident Shavkat Mirziyoyev Ibadullayev Xayrulla Saydullayevichni jasorat medali bilan mukofotladi. Xayrulla Ibadullayev Rossiya Federatsiyasining Sankt-Peterburg shahrida sodir bo'lgan favqulodda va murakkab vaziyatda o'z joni va salomatligini xavf ostiga qo'yib, ko'p qavatli uyning yuqori qismidan qulab tushayotgan bolaga yordam ko'rsatgan va uning hayotini saqlab qolgan. Я сказали, иди домой, там, кричали. Он не слышали, там, ребенок не слышали. Потом он упал, я вот так я держали, ноги здесь ударили, потом тоже я упали потом. Ага. Что было дальше? Дальше потом он воздуха нет, так я слышал очень сильный там ребенок, потом я массаж я делал, потом так это как называется, не знаю это. Потом я слышал, так сказал, потом все нормально. Брат уже медалlar oldi. Mana gubernatorni qo'ldan oldingizmi? Bironta berdimi aka sizga? Gubernator O'zi berdi. Soatchani ko'rsating, soatchani. Soatni yomonidan haligina sizdan soatni. Kim taqdi soatni aka? Gubernator. O'zi taqdi? Yechma dedimi? Yechmadi. Bo'ldi aka, tabrik sizga. Bundan ulug'iga aka munosibsiz mana. Medalchani taqib yuraverasiz. Zilyonoy hamma joyini sizga Peterda. Rahmat. Ana, brat уже medallar oldi. Mana gubernatorni qo'ldan oldingizmi? Bironta berdimi aka sizga? Gubernator o'zi berdi. O'zi berdi. Soatchani ko'rsating, soatchani. Soatni yomonidan haligina sizdan soatni. Kim taqdi soatni aka? Gubernator. O'zi taqdi? Yechma dedimi? Yechmadi. Bo'ldi aka, tabrik sizga. Bundan ulug'iga aka munosibsiz mana. Medalchani taqib yuraverasiz. Zilyonoy hamma joyini sizga Peterda. Rahmat. Нам узбеков не надо менять. Они очень чистоплотные. Они очень чистоплотные. И чуть что там увидят, сумка тяжелая, всегда помогут. Очень цивилизованные. А я всегда говорил, что мигранты из Узбекистана добрые и порядочные люди. Узбекистан, Алга.
Rossiyada 7-qavatdan tushib ketgan bolani qutqarib qolgan vatandoshimiz mukofotlandi. Ibadullayev jasorati uchun jasorat medali hamda Tigran Kyasayan mukofoti bilan taqdirlandi. Shuningdek, unga mukofot bilan birga rag'batlantirish maqsadida 1 million rubl, qariyb 159 million so'm pul mukofot ham beriladi. Ushbu mukofot bilan u yuksak jasorat, qahramonlik va fidoyilik fazilatlarini namoyon etgani uchun taqdirlangani qayd etildi. U Sankt-Peterburgda 7-qavatdan yiqilib tushayotgan 6 yoshli bolani ushlab qolib, uning hayotini saqlab qolgan. Hodisa vaqtida bola deraza yonida o'ynab muvozanatni yo'qotgan. Pastda ko'chani tozalab yurgan O'zbekiston fuqarosi uni tutib qolgan edi. Hodisa oqibatida bola va qahramonning o'zi ham jarohat olgan. Hozir bola shifoxonada davolanmoqda. Eng so'nggi xabar. Rossiya Federatsiyasi Sankt-Peterburg shahrida sodir bo'lgan favqulodda murakkab vaziyatda o'z joni va salomatligini xavf ostiga qo'yib, ko'p qavatli uyning yuqori qismidan qulab tushayotgan yosh bolaga amaliyotni ko'rsatgan va uning hayotini saqlab qolgani uchun qolgan xalqimizga xos yuksak jasorat, qahramonlik va fidoyilik fazilatini yaqqol namoyon etgani uchun vatan qaysi ayb kishilar bilan taqdirlandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Migratsiya agentligining Rossiya Federatsiyasi vakolatxonasi rahbari Odilov. Tabriklayman. Bu degani yilni xolagan paytingizda telefon qilasiz, mana bu Temur akaga bilet kerakmanga desangiz, sразу xabar yo'lida bilet qilish O'zbekistonga bemalol qaytib olishingiz. Xo'p bo'ladi, rahmat. Tabriklaymiz. Nechta sovg'alarimiz bor ekan. Borib turib uyda zerikkanda o'ziz Xo'p bo'ladi, rahmat. oshna oilalar bilan Biz Xayrul aka bilan chiqyapmiz. Xayrul aka, taassurotlar qanday? Taassurotlarim o'zgacha, o'zimda emasman. Samigirona. Sizlarga rahmat shunchalik e'tibor berganlaringiz uchun. Men minnatdorman hammalaringizdan. Endi bitta siz yo o'qishlar hammalaringizdan minnatdorman. Rahmat sizlarga. Mana o'zbeklar mana podдержкада akani mana kiyintirdik. Da. Boshdan oyoq qilib. Xudo xolasa endi bu yog'i juda ham chiroyli ish bo'ldi. Sizlar qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz esa Sankt-Peterburgda. Rahmat aka. Nechta bloga bo'ladigan bo'lsa videolarni olib ketma-ket. sizlarga omad, Xudoga. Salom, maqsad kechga Xudo xolasizlar. Ko'pchilik aytayotgan akaga pul kerak edi. Mana pul. Nima qilish kerak? Buni mana bunaqa qilish kerak. Ana, tekshiramiz. Не забудьте отменить там что-то. Очень счастье, если нужно возьмите. Хорошо, получится чеком qo'ying. Да, конечно, это миллион. Ichiga solib qo'ying. Спасибо огромное. Tabriklaymiz 1 million bilan. Qanday u? Endi taassurot so'ramayki. Vashcha o'zimda emasman shunday. Bu pullarni faqat farzandlaringizga, yaxshi kunlaringizga, to'ylaringizga xizmat qilsin. Aytganingiz kelsin aka. Barakasini bersin. O'zbekiston va Rossiya geroyi Xayrul aka bilan bir bellashuvda o'tiramiz. Assalomu alaykum. Окна играет там. Я сказал, иди домой, там кричали. Он не слышали, там, ребенок не слышали. Потом он упал, я вот так я держали, там ноги здесь ударили, потом тоже я упали потом. Ko'zim to'la yosh bo'lganda, ishon hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. Yaxshimisizlar? Zo'rmisiz? Geroy bo'ldingiz aka. Rahmat aka. Xudoning bir nazari shu inson ekansiz. Alhamdulillah. Shu chetda bir insonni saqlab qoldingiz hayotini. Rahmat. Malades. Mana haqiqiy o'zbek nimalarga qodirligini To'g'ri. o'sha narsani ko'rsatingiz. Farzandlaringiz rohatini ko'ring. Qo'layim, rahmat aytganingiz kelsin. Sizni biz Rossiya xalqidagi o'zbek musofirlar sizga rahmat aytishadi. Rahmat, hammaga rahmat. Butun internet olami sizga faqat olqishlar. Rahmat. Qo'lim ko'ksimda o'zbekistonliklar. Sizlarni hammalaringizni nomlaringizdan o'zimni nomimdan hammalaringizga sog'lik, salomatlik, mana bunaqa martabamiz ulug' bo'lgandan yanada xursandman. Omad, olg'a o'zbekistonliklar, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Xudo xohlasa mana O'zbekiston prezidenti ham taqdirlabdi sizni. Endi Xudo xohlasa borsangiz taqdirlaydi. Mana Rossiya prezidenti Xudo xohlasa sizni taqdirlayapti. Endi men juda ham xursandman. Masalan, bu YouTube sizniki, lekin men o'zbek bo'lganligim uchun bu narsadan xursandman. O'zbek qonimizda baribir. O'zbeklar bir qoni, bir tani, bir jon deganday, hammamiz bir tan, bir jonmiz. Hammalaringizga rahmat, akalar, ukalar, sog' bo'linglar sizlar. Bu videoni maksimal darajada tarqatish kerak. Mana shunday o'zbek o'g'lonlari dunyoda ko'paysin. Bosinglar.